Bolgariya prezidenti Rumen Radev ayni paytda rasmiy tashrif bilan O'zbekistonda bo'lib turibdi. Bolgariya O'zbekiston mustaqilligini 1992-yil 6-yanvarda tan olgan. 1992-yil 12-sentyabr kuni ikki davlat o'rtasida diplomatik munosabatlar o'rnatilgan. Oliy Majlis palatalarining qo'shma qarori bilan Bolgariya Xalq Majlisi bilan hamkorlik bo'yicha parlamentlararo guruh tashkil etilgan. Bugungi kunda O'zbekistonda Bolgariya investorlari ishtirokidagi 30 ta korxona mavjud. Ulardan 19 tasi 100% ushbu davlat kapitali asosida faoliyat yuritadi. O'zbekiston va Bolgariya Erasmus Plus dasturlarida ishtirok etadi. Ushbu dasturlar doirasida o'zbekistonlik talabalar Bolgariya universitetlarida, shuningdek Bolgariya Fanlar akademiyasida malaka oshirish va amaliyot o'tashi yo'lga qo'yilgan. O'zbekiston Bolgariya do'stlik jamiyati va Bolgariya madaniyati markazi madaniyatlararo muloqotni mustahkamlashga hissa qo'shib kelmoqda. 2019-yilda Bolgariyaning Sofiya va Burgas shaharlarida O'zbekiston madaniyat kunlari o'tkazilgan. Hududlararo aloqalar, jumladan Buxoro va Varna hamda Samarqand va Plovdiv shaharlari o'rtasida hamkorlik aloqalari o'rnatilgan.